Assalomu alaykum, hurmatli ommaviy axborot vositalari vakillari. Navoiy kon-metallurgiya kombinatida investitsion loyihalar, qurilish bunyodkorlik ishlari ko'lami yildan yilga rivoj topayapti. Keyingi yillarda barpo etgan zamonaviy ishlab chiqarish korxonalari, temiryo'l liniyalari, ijtimoiy soha obyektlari qurilish industriyasining haqiqiy namunasi bo'ldi. Quvonarli jihati, bu ishlar sohada juda katta tajriba to'plagan kombinat qurilish tashkilotlari mohir quruvchilari tomonidan amalga oshirildi. Buning natijasida 2017-2022 yillarda kombinatda umumiy qiymati 1.9 milliard dollar bo'lgan 19 ta yirik investitsion loyihalarni ishga tushirishga erishdik. Bugungi kunda bu kabi ishlar jadal sur'atlarda davom etmoqda. Jumladan davlatimiz rahbari qarori bilan 2022 yilning 28 dekabrda tasdiqlangan investitsiya dasturida kombinatga ham muhim vazifalar qo'yilgan. Joriy yilda ushbu dastur doirasida 11 ta loyiha bo'yicha 405.5 million dollarlik kapital qo'yilmalar o'zlashtirish ko'zda tutilgan. Ushbu loyihalarning 266.5 million dollarlik qiymatga ega bo'lgan 8 tasi yangi qurilish hisoblanadi. Qiymati 139 million dollar bo'lgan 3 ta loyihada esa korxonalarni modernizatsiya va rekonstruksiya qilishga qaratilgan. Bu ishlarni ayni paytda boshlab yuborganmiz. Xususan yanvar-aprel oylarida 133.7 million dollarlik kapital mablag'lar o'zlashtirilib, reja 106.9%ga bajarildi. Mana shunday suratda joriy yilning 1 yarim yilligini 211.7 million dollarlik mablag'larni o'zlashtirilib, reja prognozga nisbatan 102%ga bajarish mo'ljallangan. Bunga to'la asoslar bor. Hurmatli brifing qatnashchilari, ruxsatlaringiz bilan 2023 yil davomida amalga oshiriladigan ishlar, qurayotgan ijtimoiy infrastruktura obyektlari va 2026 yilgacha amalga oshiriladigan istiqbolli investitsion loyihalar haqida ham qisqacha axborot berib o'tsam. Yil oxirigacha investitsiya dasturi doirasida qiymati 408.8 million dollar bo'lgan 5 ta obyektni foydalanishga topshirish rejalashtirilgan. Xususan, shu yilning iyun oyida Pistali konida oltin tarkibli madanlarni qazib olish va qayta ishlash majmuasini qurish birinchi bosqich loyihasi ishga tushirilish choralari ko'rilmoqda. Yil oxirigacha esa Balpantoq va Tomdibuloq ko'llari negizida qazib olish karyerini qurish loyihasi, Pistali konida oltin tarkibli madanlarni qazib olish va qayta ishlash majmuasini qurish loyihasiga oid sanoat obyektlarini elektr energiyasi bilan ta'minlash loyihasi, Nurotov hududida va Pistali konida tashqi elektr energiyasi tarmoq inshootlarini qurish va rekonstruksiya qilish loyihasi, turbay konlarini o'zlashtirish uchun qazib olish va qayta ishlash quvvatlarini kengaytirish loyihasini ishga tushirish ustida ish olib boryapmiz. Bundan tashqari 2023 yilda ikkita ijtimoiy infratuzilma obyektini qurib bitkazish va foydalanishga topshirish ijtimoiy mas'uliyat sifatida zimmamizga olganmiz. Jumladan Qiziltepa tuman hududida Tudakul dam olish maskanida qiymati 110 milliard so'm bo'lgan xalqaro shaxmat maktabi, shuningdek Zarafshon shahrida qiymati 93 milliard so'm bo'lgan 504 o'rinli ixtisoslashtirilgan maktab internatni yaqin kunlarda foydalanishga topshiramiz. Shuningdek kombinatda qayta tiklanuvchi energiya manbalarini va energiya tejovchi texnologiyalarini joriy etish bo'yicha 100 megavatlik quvvatli fotoelektr stansiyasi ham shu yil dekabr oyida ishga tushiriladi. Biz nafaqat bu yilgi, balki istiqboldagi ishlarni ham reja sifatida belgilab olganmiz. Dasturimizda 2026 yilgacha loyiha qiymati 55 million dollar bo'lgan Yangi Dovon Toshkan ko'llarida madan qazib olish majmuasini qurish, loyiha qiymati 390 million dollar bo'lgan Muruntau konini o'zlashtirishning 5-chi navbati ikkinchi bosqichi va boshqa shu kabi loyihalarni amalga oshirish ham ko'zda tutilgan. Qadrli ommaviy axborot vositalari vakillari, mana sizlarga investitsiya dasturi doirasida olib borilayotgan ishlar, istiqbolda ko'zda tutilgan loyihalar bo'yicha axborot berildi. Kelgusida ham siz ommaviy axborot vositalari vakillariga amalga oshirgan ishlarimiz haqida ma'lumotlar berib boramiz. E'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat.